Assalomu alaykum. Sanjirbek uskanam hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni, 1-may 2024-yil. Biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasi Cho'mbosh Qo'ng'ilat mahallasidamiz. Ya'niki Sardor aka xonadonlar kelganmiz, hurmatiga kular. Buqolarchi buqolar kelgan. Bugun buqolarga o'zingizlar shundoqqina baho berib qo'yasizlar. Ekraningiz o'ng tomonida podpisasa tugmachasini bosib obuna bo'lib qo'ysanglar, siz biz kirgizib olayotgan videolar birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa. Greyfot unaqa katta bo'lmaydi, unaqa bo'lmaydi deganlarga bugun bo'ladi akalar. Bugun bo'g'izamiz, ko'rsatamiz. Xudo xohlasa bu yoqda yana bor. O'zingizlar bilasizlar, Samarqand viloyati Toyloq tumani Payshanba Suyob qishlog'i Haydar bobo fermer xo'jaligida Sardor akaning filiallari bor. U yoqda ham 120 ta buqa bor. Xuddi mana shu yerda sotilgan narxda u yoqda ham sotiladi. U yoqda nomerda aloqaga chiqib o'tasizlar, nomerni og'zaki aytib ketaman. Bu yerdagi akalarimiz nomerlarini ekranga yozib qo'yamiz. Xo'p, Samarqanddagi nomerda nomerni aytib ketadigan bo'lsak, narxi deymanda. 97lik 396 48 44. Aka bu akaning nomeri, hoja akaniki qaytaraman 97lik 396 48 44 ga telefon qilsanglar, u yoqda ham bor. Yana qaytaraman. Samarqand viloyati Toyloq tumani Payshanba Suyob mahallasida o'chishlaring mumkin. Sardor aka, assalomu alaykum. Endi ko'rishyapsiz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Xudo xolosa yurtimiz tinch bo'lib, osmonimiz musaffo bo'lsin. Xudo xolosa. Har birta musulmonning uyida xursandchilik, to'ylar bo'lsin. Xudo xolosa aka. To'ylarga biz ham etsa, biz ham borib xizmat qilib o'ynab kelaverak. Sanjirxon, xudo xolosa. Sizga ham rahmat. Samarqandga mollarimiz borgan, itta ham ikki mashin bu yoqqa kelgan, bir mashin yoqqa ketgan. Bu yerda 100 bosh molimiz bor. U yoqda ham 50 ta, uyda ham 110 ta, 100 ta molimiz bor. Samarqanddan pul o'tkazish, ko'chirmalar bilan mol beriladi. Bo'ldi. Endi xolosa Sanjirxon, videoni shu oxirigacha ko'rish tavsiya qilamiz. Greenford bitta otasidan ham kelgan, uni ham addenni bitta bahoga qo'yiladi. Keyin Sanjirxonda xolosa Xorazm tarafga dastavkamiz bor. Surxondaryoga dastavkaga chiqib ketadigan mollar nariga chekkada. Xudo xolosa musulmon anaqa musofir yurgan aka ukalarimiz ham bitta olsa ham ikkita olsa ham bexijolat telefon qilsa qo'shib yuklab yuboraveramiz. Tushunarli. Mollar chiqarish boshlaymizmi? Sanjirxon, keyin bizda baholari xudo xolosa realni borini boricha aytiladi. O'sha hayrani beraveramiz, lekin oxirgi baholarni aytamiz. Haligi maqsad sotishga-da u katta baho qo'yilmaydi bizda. Bo'ldi. Mana shu partiyani chiqaraverak-a. Ketdi chiqdi. O'zi Sanjirxon, bular yorug' tushganda keldi. Endi janavarlar bir qator Sanjirxon emlamalarini boru. Bunday qilib tashladi. Xudo xolosa olganlar maza qilib boqaveradi. Xudo xolosa. Mana qarang yeyishlarini. Ketdik deb chiqaramiz. Bari o'zi. Hurmatli akalar, mollarimiz chiqishni boshladi. Ko'rib turibsizlar. Hozir video davomida hamma ma'lumot beriladi. Bo'yi, vesi, ponni. Bu yerda hozir bu partiyamiz 55 talik. Akalar, 55 talik buqolarimiz chiqyapti, xudo xolosa. Bu birinchi partiya, ikkinchi partiya chiqadi, uchinchi partiya, uchta partiya mollar bor. Akamiz aytgandek, bugun Surxondaryo, Qashqadaryo va Xorazmga dastavkalar bor ekan. Agar siz ham aloqa chiqsangiz, bir yo'la siz mollaringiz ham chiqib ketadi. Bir yo'la bittasi ketib qoladi bugunning o'zida, xudo xolosa. Yo'q, agar erta indin ko'radigan bo'lsangiz, ayiqlarni ko'ryapsizmi? Xudo xolosa. Ana jonivorlar, buqolar, hurmatli akalar, sekin-sekin ko'rsatib boraveramiz jonivorlarni. Ana buqolar, mashalloh. Buqolarga bugun o'zingizlar nima deydi? Fikrlarni bildirsa, buqolar ko'rib turibsizlar. Hamma tomonlama zo'r, haqiqiy filminoy, toza variantlardan buqolar. Jonivorlar silliqidan kelar. Sanjirxon, Mikki Mauslari ham ko'p, ichida Angusi ham bor, tozasidan, 100 taligidan. Mikki Mauslari ham bor ichida. Bo'ldi. Keyin simmentallari ham bor. Jonivorlarda. 55 tamidi? 55 ta ro'na Sanjirxon, xolosa. Hozir bir joyga bir bahosi asal bo'ladi, olgan odam deb qatsaqlar cholvoraveradi, chunki doim unaqa baholar bo'lmaydi. Bu yoqqa qayda. Sanjirxon, mollarni ichida boru. Bir to'rtta bir beshta kichkina mol bo'lmasa, qolgan bari o'zi razmer boru. Mollar o'sha prямо yemga kirib ketaveradi. Xolov borib boylasin, xolo bo'sh boqsin. Bo'ldi. Hurmatiga kelib, mollar ko'ryapsizlar, jonivorlar hamma tomondan kelishgan. Buqolar bugun bir mazza qilib suyumga qilib yoki bir mazza tomosha qiladigan video bo'ladi. Faqat narxida hammasi. Endi bo'ylarga keladigan bo'lsak, bo'ylar 1.15 dan 1.25, 1.20, asosan 1.20 lik buqolar ko'p. Endi vesiga keladigan bo'lsak, menimcha 270 kilodan uyog'i 340 kilo, 350 kilogacha atrofda, mana shu yerdagi hoznagilar chiqsa yana
sekin sekin ma'lumot berib boramiz. Xudo xolosa, mana Angus deganimizga Angus akalar. Bu yoqda yana mollarimiz bor, lekin ha, vest o'zingizlar bilasiz, 30 kilo, 40 kilo bu yoq bu yoq vest patriya bo'lib keladi yo'lda. O'sha tomondan mollar Sanjarxon tamojnida ham o'zi 1,5 sutka turdi bu mollar. Mollar hechchaq endi qiyinchilik bilan kelyapti, boshqa iloji yo'q, nima deymiz endi? Albatta. Asosiy kelyapti, shunga ham Xudoga shukr. Birinchi o'rinda eson omon kelib olgani katta foyda, yutuq shu. Shu deymiz aka. Sanjarxon ketdi. Xudo xolosa ketdi. Eng past baholariga borib, shuni ichidan ham borib, 11 millionni eplab borib, aha. Bitta ekta demayman, to'rtta mol qilib beraman. Xola kelsin, xola shu telefonni ko'rib olsin, lekin birinchi bergan 11 millionimdan to'rtta molimni syomka qilib qo'yman. Undan keyin kelgan odamga ma'lumot uchun, chunki haligi ortiqcha gap so'zni keragi yo'q, chunki bizda g'iramlik yo'qda Sanjarxon. Bo'ldi. Halollik bilan ish bo'ladi. Hali dokazati bilan tursa, kelgan odam aka o'sha 11 millionligi deb keladigani ko'p bo'ladi. Xolos. Keyin boru Sanjarxon. Molimizni eng kattalariga boru, mashhurani ham. Xo'p. Haligi nima deydi, o'ylab gapirsang ham o'ynab gapirmagin deymi, o'sha joyi boru. O'shaning uchun eng kattalariga Sanjarxon mashpartiyamizni borani 16 million so'mdan qo'yamiz. 16? 16 million eng kattasi, lekin 17-17,5 degim kelyapti. Yo'q, u gap bo'lmaydi. 16 million so'mdanga kattalar qo'yiladi. Qo'yug'usi yo'q, bitta joygacha aka. Agar Sanjarxon barin bir joyga oladigan inson bo'lsa boru, konkret dastavkasi bilan agar 13 million 800 ming so'mdan bir joyga berib olaman. Qo'yug'usi yo'q, 13 million 800 ming ketaveradi. 13 million 800 ming. Talashib o'tiradigan joyi yo'q. Yo'q, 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 Sanjarxon. Buni ichida men aytyapman, 5ta bor pulga yutkazadigan, qolgan birortasiga yutkazmaydi. Xudo xolosa. Ana bu qolar. Hurmatli egalar, agar mobodo qo'yug'usi yo'q. Mana Sanjarxon, mana shu, ey Sanjarxon, bu yoqqa qarangda. Mana siz mintalam o'zi 18-17,5 millionlik mol, lekin 16 millionga labs qilingandan keyin berib yubordilari. Bo'ldi. Aksariyat ko'proq mol desangiz, puldan ko'proq bitta. Bittami? Keng bu yoqqa. Endi men sizga bor narsani aytadigan bo'lsam, bori bitta bori Sanjarxon, 14,5-15 millionlik mol juda ko'p. Endi obshiy narxiga bo'lgani uchun o'sha 13 million 800 mingdan qo'yyapti. Avvalambor rizq ko'tarilsin bir joyga. Ko'tarilmasa endi holati bor. Bitta olsa ham 10ta olsa ham sotaveramiz. Ular kirgizaveramiz, a? Ha, o'sha skrash o'tib kelganmda yaqin qilib berasiz olgani. Xudo xolosa, mana Sanjarxon ichida mana Aberdan Angislar ham bor. Mana shu Angisi misol 16 millionga berdilar, chunki shu partiyani mol men labs qilgandan keyin beraman. Tushunarli. Mikki Mausi bor Sanjarxon? Aha. Mana shu qodada bir Angus Mikki Mausi bor, bu 10 bosh chiqar ekan. Agar 10tasini olaman desa ham, yig'ib beraman, video tashlab narxini chiqarib berib o'tamiz. Hozir shunday inasang unga bo'ladi. Boshladik. Sanjarxon, yuqori marraga salomon deganlaridan. Yuqori marraga. Xudo xolosa mol baqib, mana shu partiyani mollarini eng kami ham 40 millionlik mol qilolmasa, mol baqmadim deb hisoblab qo'yaveradi. Chunki sotdi zo'r Sanjarxon. Bari shu tuxumbosh, iligi to'la buqalar, hali nozik buqalar bosta, uji yendi beraverasiz Sanjarxon. Bari paltarashka. Bular hammasi 300 dan tepa ekan mollar, a? Endi Sanjarxon 300 dan deman, 330 dan ham boshlab ketaveraman o'shanda. Endi misol uchun deyapman, ha. Endi bular kichkina mollar emas Sanjarxon. Katta mollar ekan. Hurmatli egalar, bu yog'i ketdi. Eng kichkina ham shu. Akamiz aytgan 330 dan bu yog'i 370, 350 atrofidagi buqalar. Jonivorlar lekin. Ikkita shoxi bor, bir xili bor ekan. 3ta. Ichida bor, 1 2 3ta shoxi bor bor ekan Sanjarxon. Buni soni 15 tamidi? Son nechta edi? 15 ta Sanjarxon. Sanjarxon 15 ta bor. 15 ta? 15 bosh. 15 bosh. Yaxshi, bitta katta sizga. Yaxshi yutgan Xorazm aykalarimizga asa tushadigan bo'ladi ular. Xudo xolosa. Samarqandga ham shunaqalar borganmi? Bor, Sanjarxon Samarqandda ham bor Sanjarxon. Aha. 11 milliondan boshlab aytdi ham 20 milliongacha molimiz bor. 11 milliondan boshlab 20 million so'mgacha Samarqandda ham mollar bor. Bular nechi pul, Sardor aka? Endi bor Sanjarxon, gapni muddaosi qisqasi ham. Haligi dangal gapga, mana shu 15 tani agar bir joyga oladigan bo'lsa bor, 16 million 300 ming so'mdan dastavka qilib beramiz. To'ppa to'g'ridanchi. Yo'q, undan hisob kelmaydi. 16 million 300 mingdanga bo'lsa, tanlab olishgacha bir joyga beriladi. Agar tanlab olishga 16 milliondan boshlab bor Sanjarxon. 16 milliondan boshlab turib 17 million 200 ming so'mgacha baho qo'yamiz tanlab olishiga. Qanchadan qanchagacha tushunmay qoldim. 16 million so'mdan 17 million 200 minggacha tanlab olishiga. 200 mingga nima bor ekan? 17 million. Endi Sanjarxon, endi bilasiz, optim bahoga anaqa ko'p ranjisa qo'yilmaydi. Mollarni ham holatini, sifatini ko'ring. Men aytayapman, 17 million 200 deganingizda.
Ana hop 16 ming 200 ming so'mdan nimaga bitta joyga qilib berib olaman. Bitta joyga bo'lsa qilib berib olaman. Poplesda mana bu qarang, mash yelkani ochganini qarang. Hayda tepadan chiqib baqa yurgizib oldinga. Va. Keyin sanjaron endi mollardan hozir nol bo'lib turibdi-da bu janavarlar necha kun yo'l yurib kelyapti axir. Mollar satudagi. Cho'y sanjaron. O'ta anaqa filmini filmani mollardagi nima bo'ladi? O'z sanjaron molni biladigan odam bitta ko'rganda molni o'qib olaveradi o'zi ko'rib. Aytaman-da, jonollar qarang. Mashalloh. Ochig'ini kirasiz. To'xtab turing. Bitta katta sizga sa o'zingiz sizga sig'odadi. Xabar beramiz sanjaron. Xudo xolosa 16 ming 200 ming so'mning dastlabkasi bizniki. Undan lekin o'tib bera olmaymiz. Ag'ni gaplashasiz telefon qilganda. Ya mayli telefon qilsam avvalam bor. Endi sanjaron men buni 20 million 19 million degan joyim yo'qda. Bilasiz, maqsad sotishga baho qo'yiladi. Hozir 3-chi partiya ham olib chiqamiz. 3-chi partiya chiqsin, bitta baho beringlar unga ham, mana ovoz qiling jonim bo'ldi. Xudo xolosa. Sal 2 kun charchog'i chiqsin bu qolatni. Yomon o'ziga kelib oladi unda. Ha, 2 kundan keyin ko'rasiz mollar. O, nayi tomonda ham mollar ular hammasi dastlabga chiqib ketgan. Kechki salqinda chiqadi ular-a? Bugun kechki chiqaramiz, xudo xolosa. Qaytga ketadigan bo'lsa telefon qilaveradi, qo'shib olamiz sanjaron. Bo'ldi, bir yo'la chiqib ketaveradi. Chiqadinglar bu tomonga. Ay gigantni bitta o'zini addeni qilib berasiz, o'tmi qo'ying. Ha, u o'zi addeni chiqardi. U uni mollar juda katta mol ekan, unaqa katta mol birinchi marta olib keldik sanjaron. Bunaqa kattasi kelmagan. Bo'ldi, asosxon bitta minar hozir. Haligi 3 taliklaringiz ham buni oldida balacha bo'lib qoladi. Qaysi 3 talik? Hali uchastkadan chiqardik-ku. Katta, e, haligi dehqondan olinganmi, o'ziga qaytarib berganmi? Ular ham kichkina buzoq yotadi, kattani deyma, kattani deyma. Kattani deyin chiqqan keyin oxirida. O chekki yop qo'rasiz. Chiqolsin. Chiqolsin, chiqolsin saqmaydi endi. Yo'q, yo'q, yot turasiz, u sanjoq baqa sal siljib tur. Hayda, hayda bollar. Mollar sanjoq parodasini ko'ryapsizmi? O smintalni ham qarang. Molni tig'ini ko'ryapsizmi? Haqiqiy zot zotdi bu qolsan sanjoq. Sardor aka. Bugun ikkalamiz bo'ldi. Inna o'zimda o'zimni ko'zimni qo'yib, sevkani bunday ko'rsatib qo'ysam bo'ladigan mollar ekan. Aslida men molni Xudoga shukr zo'rini ham sotamiz, sal mindayroni ham o'rtachasini ham, chunki besh qo'l baravar emas. Endi doim men yaxshi mol olib kelsam ham, mindayroq mol olib kelsam ham molimni o'zining holatiga qarab baho qo'yib sotaman. Lekin birovni majburlab sotmaymiz. O'zi biladi bizni klientlar. Birozim gapga oladi, bitta gapga oladi, kerak biz 100-200 ta molimizda. Chunki davriyamiz bor, boqib ko'rgan mana bu kasbda 2019 yildan beri qilaman sanjaron. Boshda 5 yil to'layapti. 5 yil-a? Mashalloh. Yo'q, katta turib tursin. Nechta bitta endi? Lasxonaga necha pul deyman-da sizga? Mollar vaqt zo'r aka. Faqat son nechta? Son 15 ta. Kattadan tashqari aka, u bitta addenda u katta. O'zi yaxshimi? Les. Bitta bitta lavdan ko'rsatib ko'rasan, janob. Bo'ldi. Faqat aylan. Sanjaron, begemotdan ham hech bir ebeda ko'rgansizmi, hali filni balasi deysizmi ya, bu begemot balasi molni qara. Senga 22 da. Ana. Savdo qiling aka. Keltirib-roq ayt, endi hali billa mol baqib yurgan paytlarimiz bo'lgan. Ha, bunday. Ana, etmay tur hozir. Nech pul do'stim? Do'stim, senga 20. Olib ketur. Ko'ryapsizmi sanjaron, akangizni matlini bitta tushganda 2 million tushib berdi. Bo'pti, yana 18 ming qo'llarga ajib. Serjant savdo qilyapsizmi? Do'stim 20 bo'lsa. Bo'ldi, qoldi do'stim. Olib qo'yasizmi? Na do'stim, aka oldim desa berib olamiz. Voy sanjaron. Labbe. Xullas, bitta 15 bosh. Eng kattasidan bas, eng kichinasidan boshlak. Hop. Eng maydasiga bordi sanjaron. 16,5 million so'm qo'yiladi mana shu qurani. Aha. Eng kattasiga bordi. Endi rizqni asl do'stim olib ketib qoladimi, boshqasi olib ketamiz. Shu yerda guvohlar bilan turibdi-da. 19 millionga berib olaman. Eng kattasini. Eng kattasini. Ha, agar bitta joyga oldim deganiga bordi sanjaron. Aha. 17,5 milliondan ketaveradi. Yapti savdo qilib ko'ringchi, 19 deyapti aka. Do'stim 19 ga sen uchun ketdi, berib olaman. Gapga dunyo so'raganim yo'q sendan. Endi molni ham holatini ko'r. Bitta joygachi? Hmm? Bitta joyga. Bitta joygami? Aha. 17,5 sanjaron. 17,5 million, ha? Ha, do'stim, hozir bitta 15 ta.
Bu yokta haydanlar, bu yokta mı? Hamasiye hesap çıkardın mı? Dostum, koyuğusu yoku 15 milyondan ketti. Hadi dostum. Bitti bu sana oğlu orası. Hamasın oğlu ben deyip, otağıyız. 15'te, 15'te. Bu yokta haydan, öyle bu yokta. Bitti ketti sürekli. Al siz bunu bari, öyle sen Cirhan. O. Toluk videosunu hangi ama kat tane ap çıkağımızda. Ne ol yapma toluk videosunu. Ben yakalan, 16,5 milyondan 19 milyon geçe mal oldu. Bitti cagal neydiğim olsa 17,5 milyondan sence daha. Lekin daha halasta, dastapkalarını kıbir ama. Lekin bundan Dünya Cahan belki pul sorası ötü bir alma. Şu tarafı neyim aldı ne etip koyu. Yani ona ketten adlendi bak ap çıkındır. Kette çıksın. Ularga da xolası doim xizmatda bo'lyapmiz. Bitta soyam. Vladivostokda yurgan akalarga dastpapkasi hamma yo'q ichida. Do'stim shuni aytib qo'ygan. Ana, bo'l. Sen ham aytdi-da o'sha bexijolat, bilasan. Yuribdi o'sha Rossiyalar. Bu joylarda ishlayapti. Toppa-to'g'ri aka. Mana katta. Joning sog' bo'lsin. Mana mamunta ko'ringchi aka. Sekin, sekin, sekin. Mana Sanjirxon, Greenford. Pastga qayting. Qanaqa bo'ladi? Bu nima degan? Bo'lmaydi deganlarga. Bu hali nol bo'lib turibdi Sanjirxon. Dost, dost. Tosin, tosin. O nereye gülak kırık zor oldu şimdi? Gülak kırık zor oldu mu? Bunu kadar. O kadar. Şimdi sence daha mal, bu maldan bağırıp sence daha hazır taşına bir 100 kilo, 120 kilo mal özünü yukarı tuttu bu mal. Yes, patriye oldu be. Lekin sence daha yem yemeyken, çorba. Yem yemeyken, çorba hali. Nasıl da ya? Nasıl da. Şimdi bunu sence daha ege kana, onun kadar katta firmalar bulsa bağırı. Zotka olsa zor bulardı. İmleme opta bu ha? Sence daha hemen sık ettim, imlemelerini kızıp koydum. Ağa adam kıynalmaydı. Tuçka sıktı da şunu geçtim. Bu koyukluğunu tuttu. Vay, yürüyüştü kanı mı? Oğlum hatta geliyorlar. Yine hakiki lübüm çekim de bu, gerifotlar. Bana gerifot ösmeydi, boğmaydı, katta boğmaydı. Buydu, buydu gengi. Eğer sence az şunu yandığına bitti bu kısa, ilk tanıtı bakıp kısa bağırı. Neşim Allah küzgüp de salap ben şeyin tadı beri burada. Daha kalası. Neşim pulun ne için? Sence lan pulun ö... Seni gidelim kette yakın. Bu seni, seni para odan lan. Ben seni küçüğünde daha mı? Niye kadar? Sence lan. Bunu bağırı. 37 milyon bu haytağımız kem ketiğini kıbiremiz. Olaydıken insan bulsa alaka geçik uğradı özünü halatıya karayımız. Şunu haytağım ben de boyun gelme işte o yelken ne kadar? Hayda hayda pes gel hayda. Hayda metin hayda metin. Tamam okudun. Yee asas kon. Popladis. O yelken ko'ryapsizmi aka? Buni qarang. Luiza Rasul va xijolat orqada. Orqani qarang, yelligini. Buni qarang. Yelkani qarang aka siz. Ochib yorgan yelkani. Vau. Ana bu qaka. Nech kilo keladi bu? Siz bozorda yurasiz. Hozir 700 kilo ko'p. Qiynalmaydi ko'p ha bu. 700 kilo oshib keladi hozir. Yok da inlemesin 8 kilo aşık olur genelde. Hele maşı mal bağırı sence bek. Yoksuz güçlü mal bulat değil mi anas? Maşı ha. Sence daha özüge 37 milyon baha koyuldu. Kem ketini kıbiremizde olamayın diye işe kalası çıksa alakla geçik olar. Eğer hele ki şimdi köpçülük etip kalar değil mi? Onu kadar katta bugün lan. Tarazgâh onu deyim dedi. Onu kadar malım da çarçağa çıksa kim gepleş biter misin? 35 hem de o değil mi? 35. Ya sence mal kişiliğine mal bas o. 17-18'lik mal iki tersi yan bunu vesileye yap gelelim yok olardı. Kuru yapısı mı aldı? Lekin şimdi sence daha malla bakış gerekti bana baksa bulardı. Özü dekmeti bile tutup diyor sence daha. Yaşı hırmatı gülüyor. Dokhalası kilo orasılar. Yaşı olası sence daha kilo orası. Maksat satış. Bunu bir kere 40 olsa çıkarayım. Ha yeni olmamız gerek. Hırmatı gülüyor. Dokhalası kilo orasılar. Ekranda nomerlar, qo'ylarga nomerlarda WhatsApp, Telegram bor. Gazni bosinglar. Rahmat, sog' salomat bo'linglar.